Qo'limda oddiy qalam bor, qalamni diqqat bilan qarang. Bir harakat bilan qalamni ruchkaga aylantirib qo'ysa bo'ladi. Tangani qo'limga qo'yaman, oddiy tanga va oddiy ruchka. Qarang. 1 2 3 deb aytsam, qo'limdagi tanga yo'qolib qoladi. Ruchka qopqog'ini olaman. Bir harakat bilan ruchka qopqog'idan tangani chiqarib olaman. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizning ashaddiy muxlislarimiz Umid Fokus kanalida navbatdagi videorolik sizlar uchun ajoyib fokuslarni tayyorlab qo'ydik. Bu fokuslar juda ham oddiy fokuslar, lekin effekti dahshat. Marhamat, fokuslarda har doimgidek tomosha qilamiz va ularning sirlarini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Siz qiziqqan fokuslarni albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Kelasi safargi videorolik siz xohlagan fokuslar bo'lishi mumkin. Marhamat, tomosha qilamiz. Meni qo'limda oddiy qalam bor. Qalamni diqqat bilan qarang. Bir harakat bilan qalamni ruchkaga aylantirib qo'ysa bo'ladi. Ikkinchi fokusni tomosha qilamiz. Ikkinchi fokusimiz tanga bilan birga bo'ladi. Tangani qo'limga qo'yaman. Oddiy tanga va oddiy ruchka. Qarang. 1 2 3 deb aytsam, qo'limdagi tanga yo'qolib qoladi. Tanga qayerga ketdi? Tanga ruchka qopqog'iga kirib qoldi. Ruchka qopqog'ini olaman. Bir harakat bilan ruchka qopqog'idan tangani chiqarib olaman. Juda ham ajoyib fokus. Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, videorolikni kuzatishda davom eting. Bu fokusni siri juda ham oddiy. Bu yerda ikkita ruchka va qora qalam kerak bo'ladi va oddiy o'zimizni tanga. Tangani cho'ntagimga solib qo'yaman. Birinchi fokusda men ruchkani mana bunday qilib qo'lim orqasida tutib turgan. Bu mana bunday tartibda turadi. Bosh va o'rta barmoq bilan ruchkani mana shunday tartibda tutib turaman. Bu to'g'ridan ham ko'rinmaydi. Buni ma'lum masofadan turib ko'rsatmasdan fokusni bajarib ko'rsatish kerak bo'ladi. Va ikkinchi qalamni olyapman. Ruchka birinchisi bu yerda turibdi, ikkinchi qalam qo'limda turibdi. Qalamni ham xuddi mana shunday qilib tutib olaman. O'rta va bosh barmoqni mana bunday qilib. Bu bilegim ruchkani to'sib turibdi. Men qalamni bu yerga olib kelyapman. Qalamni mana bunday qilib, mana bu ko'rsatkich barmog'im bilan yashirib olyapman. Bu to'g'ridan ko'rinmaydi, yondan ham ko'rinmaydi. Mana bunday qilib qalamni yashirayapman va ruchkani mana bunday qilib chiqaryapman. Qalamni olib kelyapman, ruchkani chiqaryapman. Mana qalamni olib kelyapman. Qalam bu yoqqa berkitilyapti. Ruchka tez chiqyapman. Mana bunday qilib. Oldidan ko'rsataman, mana tez bajarilishi, qarang. Mana bunday bo'lib ruchka chiqyapti va ruchkani o'rniga men qalamni yashiryapman. Ruchkani boshidan tutib ko'rsatyapman-da va qalamni ruchkani bu qo'limga olyapman, qalamni cho'ntagimga yashiryapman. Bu yerda ham to'g'ridan yashirish kerak bo'ladi, bilegim to'sib turib. Bunday tursa yoki bunday tursa ko'rinib qoladi. Qalamni cho'ntagimga yashiryapman va tangani boyagi tangani olyapman. Fokusni davom ettirib ketyapman. Navbat ikkinchi fokus siriga. Ikkinchi fokus siri juda oddiy. Men ruchkani uch tomonini yuqoriga qarab tutyapman. Tangani 1 2 3 deb urganimda mana bu tangani qo'limga yetib boraveradi. Ruchka kelyapti, tangaga tegyapti. Bu qo'lim ham yuqoriga mana xuddi qarsakka o'xshab harakatlanyapman. 1 2 3 deganimda tangani men tezda bu qo'limga yashirib olyapman. 1 2 3
Ve bu kolumu çalgıtış için yumu yapma. Hani 1, 2, 3. Tanga bu kolumda çöp kalıyor. Ben 1, 2, etbar vereyim. Ruçka keli yaptı. Bu kolum ham yukarıya götürülüyor. 3 diyenimde bana tanganı yukarıya atlayıp. Hop. Bu kolumda alıp. Kolumu tez de yumu yapma. Ve çalgıtış hareketli. Ana endi tanga meni qo'limda turibdi. Ruchka qopqog'ini olib ko'rsatyapman. Bu qo'limga ruchkani qo'yapman. Bu yerda ham chaqqon harakatlar bilan xuddi ruchkani qopqog'idan tangani tushgandek qilib, mana bunday qilib bu qo'lingizdan tushirib qo'yasiz. Barmoqlarni bo'sh qo'ygan paytingizda tanga tushib qoladi. Bu fokus reyd.